Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, chorva house obunachilari. Bugungi sana 20 dekabr haftaning chorshanba kuni Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda joylashgan Sherzod akam fermalaridan daholizi yangi partiya kelgan mollarni video obzor qilib beramiz. Shoxli so'raganlarga shoxlisi bor, to'qol so'raganlarga to'qoli bor. Greenford, Avlikol, mamnun. Xullas hammasidan bor. Selamünaleyküm. Yeah. Pasos'tan torta parkları eşlik geçiyor. Hürmetli abunatçılar. Bu ne? Ye bir şişe karaylı. Otli somon, kepek, ye silöz. Bana. Şu buna turuttu. Pasos'la. Pasos digene, ne mi digene bu? Pasos, sütten çıkarken mollan eğitiladı. Pasos'tu. Ama sütten çıkarlar, pasos oladı. Sütten çıkar, üç tur oldu. Bu angüsleri hem kepti orta oldu. Faltara şeyleri ise bana mamla. Da bu ne pasos ya ki? Bana angusları yan bor. Greenford, Avlikol, Smişinliler var ya. Kazakistan uzun, ana. Çoğunu piyostraları var ya. Hullas, kanalımız gibi yapmalı. Pat bir ses tükme çayını basıp. Abone bol için esiyleden çıkmazsa. Belki mamla like basıp dursayla. Da halisi inşallah bize hem. Zor bolardı. Kırıp ki okan. Kırıp. Bara okan videolarımız ana. Ha? Okan. Tez tarqalishiga sabab bo'lib qolardinglar. Mana. Hammasi yangi partiya. Hozir qat-qatga qancha mana ortilish jarayonlarini ham ko'rsatib beramiz inshaalloh. Buni ham sotildi. Mana anguslarimiz ham bor o'rtoq. Sementda ham bor. Ichida bor smeshiniklar. Sementallar ham bor. ...93'li mi ne? 222, 25, 55 rakamge... ...ortalı... ...99'li mi ne? 667, 69, 99 rakamge... ...93'li mi ne? 878, 90, 90 rakamları kongur okulup... ...bakılan işli mi ne? Söz nabatını şerit deken gidelimize... ...azı yürüzemiz... ...bana hürmetli abone açılan... ...açıl dastırgan... Bol. Mana sizlarga. Assalomu alaykum. Sherzodaka yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Odlaringiz qalaysiz? Sizsiz, charchamasdan. Sog' bo'lasiz. Xirmonga baraka, aka. Umringizga baraka. Yangi yil keldi mana, inshaalloh. Eski yildan esdalik bir narxini shunday ayting. Bonus, bonus hamma narsa ichida bo'lsa, aka. Bonus qilamiz, xudo xolasa. Mana ko'ringlar. Voy voy. Mana bunaqa pachkalari ham bor ekan-a? Pachkalari ham bor ekan. Bugun kelgan mollar, mashlarga ham emas, bugun kelgan mollar. Aha. Mana hurmatli obunachilar ko'ringlar. Oldingi partiyadan bir bo'lsa qancha bo'lishi mumkin? Bo'lsa bir yolg'on bo'lmasa bir 70-80 ta bor. Bor, eski partiyadan bor? Eski partiya 70-80 ta bor. Yangi partiya nima qildingiz? Bugun 126 ta mol keldi-da. Aha. Obshiy betda 200 210 ta. 214 ta. Mana nechta? 225 ta. Mashalloh, mana sizlarga. Ana o'rtoqlar, chorvaga baraka kelsin. Hayda, hayda, hayda. Hayda uni. Chor. Ketdik, davay, davay. Mamlakatlari bor, mana Greenford, Avlikol, Savlikol. Hammasi bor. Voy, voy. Loylarni uchishini qaranglar. Mana sizlarga bu yoqda. Aka hammasidan bor. Angus ham bor, Avlikol ham bor, Greenford ham bor, Sevital ham bor. Necha oydan necha oygacha Sherzod aka? Bular 5 oydan. Aha. 12 oygacha, 1 yoshgacha mol bor. 5 oydan, ha? Ha. Orasida bir 20 ta 30 ta paltarashkasi bor. Aha. Voy mashalloh. Ana qara, ana qara. Va jonovlarni qara. Ana. Ana, men tez-tez kelib turishim kerak ekan mana sizlarga. Mana mana bugun kelgan bo'ladi aka. Nimalar bugun kelgan bo'ldi. O'zi siraz bilmayapti. Mana Avlikoldan zo'rlar kelgan aka. Bugun 126 ta mol keldi. 126 ta. Kechqurun yana keladi, xudo xolasa. Obshiyga bir 400 tadan oshiq mol bo'ladi. Ertaga. Hayda, haydalaring. Oldingi partiyalardan shu kelmasdan nima qilasiz? Biz sotamiz. Endi o'ptim bo'lgandagi shunaqa bo'ladi aka. Aylantiringlar, aylantir bu tomonga. Mana.
O'zingizni ko'rib baho beringlar. O'ynab turibdi mollar. O'ylab turmayapti, o'ynab turibdi. Mana kachokka qara, mana qara, zo'ldirdi. Mana mashalloh. Ay, jonorlar, mana. Serdagi bularni narxnavolari nech bular aka? Narxnavosimi? Aha. Qanchadan so'ravoz? Aka 9 milliondan boshlanadi. Aha. 9 milliondan 12 yarim gacha mol bor aka. 9 milliondan nechta dona qilib bera olasiz? 9 milliondan bir 10 ta qilib beraman mayli. 10 ta? Siz 10 ta mol chiqmaydi mayli, 10 ta qilib beraman. Aha, 9 milliondan. 9 milliondan 10 ta. Yaqin ketdi 10 10 yarim, 11, 12, 12 yarim gacha mol bor aka. Mashina yo'qotib ayirtasiz. Aha. 12 yarim gacha mol bor aka. 12 yarim milliongacha bor, ha? Mol bor, ha. Mana qaranglar. Qarang sifatligini aka mashina olinglar. Güzel, güzel. To'xtab qoldi. Mana orqalari to'rburchi. Bu yerda hozir bizani bitta aybimiz bor-da. Greenfordga, ana qoravolani qoravolani mana bunaqa chorni bering qilsa vashim mollar yanada ko'riladi aka. Hech narsa ko'rinmadi. Mana. Aka. Nechta olganga nima qilib berasiz? Qani gapiring endi. Mana Odil aka. Hoji aka? Ha. Nechta olganga deysizmi? Ha, intervyu olaylik endi sizdan. Bularni narxnavosi 9 milliondan 10 ta qilib berar ekansiz. Aka, buna qilamiz. Mashina molli bor-ku, bir joyda. Aha. 10 million 500 mingdan beraman, 10 tasi bonus. Shunda ha. Bonus 10 tasi onasini. Shunda nimchi pul bo'yapti, nimaga aylanyapti bu jonor? Yo'q, bu yerda 225 ta mol. 215 taga pul beradi, 10 taga pul bermaydi. 10 million 500 mingdan optimiga. Lekin donalabga 9 milliondan boshlanadi. 12 yarim gacha mol bor aka. Donalabga? Donalabga 12 yarim gacha mol bor. Mana. Mana men Qozog'iston mestiklar men mollar. Shunaqadan bir 4 ta 5 ta mol bor aka. Aha. Chuy. Aylantirlar bundoq, aylantir. Ani mol olib kelib aka. Bonus. Qarang, 225 ta molingiz bor, 215 tasini pul to'lashadi, 10 taga bonus. Dastavkalarimiz bor, O'zbekiston bo'ylab. Dastavka O'zbekiston bo'yladi. Bor, ha. Mana. Buni tiqilib qoldimi deyman. Aka, teng o'rtasi yarimini bo'lib olaman desam 10 million 500 dan beraman. Shunda kiradi, o'rtasini bo'lib oladi. 10 million 500 dan ketdim mollar. 10 million 500 dan? Aka, bu xudo xolasi yana 4 kun 5 kun qoldi. Qozog'iston umumiy yopiladi. Buni olgan olaladi hozir. Shoshib. Yangi yil oldi? Yangi yil oldi, ha. Biz eski yildan esdaligiga hozir 10 ta qo'yibsiz bonus. Dastavkalari bor deyaptilar. Akamizni faqat hurmatli obunachilar kelganingizda yishlarini, ichlarini, sog'lomligini qaranglar. Sinab tekshirib olishga beraverasiz. Aka, bemalol. Mollar sog'lomligi hammasi yaxshi. Allohga shukr, mana qarang, jaynab yuribdi. Mana Greenfordlar. Mana Greenfordlar. Qarang, mollar. Bitta qoral mol ekan, qarang, yig'ilib qolganini. Mana shu bir xil Greenford bugun 126 ta keldi-da. Ular nechta pul qilib beradi aka? Hammasi Greenford terib olgan odamga. Ha, Greenford terib olgan odamga 11 milliondan beraman. 11 dan, ha? Mana quyuq suv aralashiga olaman degan odamlarga. Qayda, qayda? Bugun nechta ketdi? Qatga ketdi aka? Bugun 20 tasi Qashqadaryoga ketdi. Ha? 14 tasi Andijonga ketdi. 3 tasi Mashhadga o'zimizga ketdi. Ha? Sirdaryolik akalarimiz Chinozdagilar. Chinozdagilar endi kelyapti, xudo xolasa. Hozir kirib keladi, 15 minutda kirib kelaman mana, inshaalloh. Kirib keladi. Mana. Boya Qashqadaryoga ketdi. 20 ta. Ana Chinozlar endi kirib kelyapti. Hozir 15 minutda kirib kelaman. Postdan qaylayotdim dedi. To'rburchiligini qarang. Mana nima desak bo'ladi, hurmatli obunachilar, bular 4 oydan 12 oygacha bo'ladi. Haqiqiy tozasiz, qarang. Lekin shoxi bor azgina. Shoxlilarni ham shixvozlar juda ham ko'p ekan aka. Ha, men o'zim shoxli bo'lgan. Shoxli bo'yinlar bo'ladi, zo'r bo'ladi, mana qarang. Ayig'im olisha. Aylantirlar buyoqqa. Mana jon. Erkin. Erkin. Mana qo'ng'irini qarang. Mana aka, kelishini qarang mollar. Haydalaring buyoqqa. Qarang, kelishini qarang mollar. Aha. Hayda, hayda, hayda. Sertifikat bilan ichida sementallar ham bormi? Aka, bir 20 tadan ko'p sementallar bormi ichida? Aha.
20'den görsen intihar var onun için. Haydi Şakir. Lan gariyle. Hoş, hürmetli abunatçılar, telefon rakamları ayrımları bitti koşuldu. 93-888-88-38 rakamı 93-222-25-55 rakamı kongura kılıp boğulanışıyla mümkün. Bana Greenford çıkıyorlar. Bana gariyle. Bak Greenford'larını gariyle oturdu. Bana sileke. Aslında ona yanında uşa 6-8'liydi aslında ona. Aha. 6-8'liydi aslında ona. İşliydi? Klavunu iyi koyarsın şu anda. Aha. 88-88-88 numarayı kudu kalası işliydi. Telegram, WhatsApp kudu kalası açan. Hamas'tan var. Var. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda joylashgan Sherzod aka'ning firmalaridan video obzori qilamiz. Hurmatli obunachilar, yangi yildan keyin nechinchidan ishga tushamiz yana? Endi Alloh nasib qilsa yo'l bo'lib tursa, yanvar 3-4 dan boshlaymiz. Boraver, boshlayveramiz, ha? Ha. Endi yo'l bo'lib tursa inshaalloh. Lekin oldingi yili 31 dekabr kuni ham 60 ta sotganman-da. Aha. Yangi yil oyog'idan yangi yil berib oldi o'tkizgan. Ha. Mana xurmat. Yuruzlaringga qara, bo'ldi. Sifatiga e'tibor beringlar. Bek qara yuruzlaring. Xolasa hammani xonadonida shunday go'zal buqachalar to'lib tursin. Shokirni ham oling endi videoga shokirni. Shokir Jansiyaga o'ynamaydi shokir. O'ynaydiganlar boshqa. Adet. Jansiyaga o'ynaydiganlar boshqa. Qara, qara. Yetti osh. O'pdim. Birinchi qo'l. Hamma har tomonlama yuklarini yengil qilib to'g'ila beradilar. Dastavkalari bor. Hayda haydalar, haydalaring. Olinglar, olgan odamlar komentariyaga yozib bo'lma qilib to'g'ilab qo'ysanglar, xudo xolasi mana men oldim baraka topdim degan so'zlaringdan komentariya o'qishadi o'rtoqlar. Lekin boshqalarga nisbatan arzon. Sifati o'ziga yarasha. Gir. Mana qaranglar. Qayda? Yaqqa qayda? Mana hurmatli obunachi, mana bularni ko'ringlar. Mana. U yerdan oldidan bo'q, nariyodan bo'q o'tib ketmas. Dastavka bor. Soni 225 ta, 10 tasi bonus 215 daga naqd berasiz. O'zbekiston oxirgi to'chkasigacha tekinga yetib borasiz. Greenford, Avlikor, Smishinni, Angus, mana to'qol variantlari bor o'rtoqlar. Semental ham bor ekan. Greenfordlarning nomeradini kelgan aka qarang. Nomeradini? Nomeradini Greenfordlar. Nomerlarni ekran ostiga qo'yamiz. Manzilimiz Mayskiyda Toshkentda. Xudo xolasa, mana unaqalari ham bor. Shohli ishqbozlariga. Janziy qo'shig'iga o'ynatib yuboradiganlari bor. Zo'rini. Unaqa angushlar ham bor-da, yo. Mana kichkina angush ishqbozlariga. Masalan, angushni 10 ming sotib olaman. Qo'tirchasi bor ekan. Yo, qo'tir emas u. Xudo xolasa ertaga odilaga bomba qilamiz xudo. Ertaga? Ertaga ana 2 tani 2 ta dedingizmi kelgan? 2 ta, obshiy 300 400 gina ishi bo'ladi. Qo'rqitib yubording-ku. Mana angus ekan mana bu ham. Toza angus aka bu. Hurmatli obunachilar. Xirmonga baraka. Har doimgidek xuddi sizlar ham sherseganga o'xshab soniga adashib ketinglar. Mana Assalomu alaykum. Sog'liklaringiz yaxshimikan? Charchamasizlar, o'tirishlaringiz. Charchamasmakan? Sekin, Xudoga shukr. Sog'liklaringiz yaxshimikan? Ha, Xudoga shukr. Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda joylashgan. O'ptimchi, arzonchi. Osha kerak bo'lsa, mendan olsin deydigan Sherstegan firmalardan obzori davom ettiramiz. 700